Assalomu alaykum, YouTube obunachilari. Bizda yangilik. Turk Hbdan o ana. Turk Hbdan futbol shortlarimiz chiqdi. Yangi modellarimiz chiqqan. Паук model, yana bitta yangi modellarimiz, yozuv modellarimiz chiqqan. Juda chiroyli. Hamma modellarimizdan bor. Cho'ntak modelimiz ham bor. Turk hiblarimizdan katta razmerlarimiz kam qoldi. Chiqyapti. Mana bularimiz bor. Rasvetkalarni ko'ringlar. Juda ham chiroyli. Keyin qizlarga shtampil ko'ylaklarimiz bor. 2-sinfdan 4-sinfgacha tushadi. Shortilarimiz bor. Manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek bozori. Bemalol kelaverasizlar, aytaverasizlar, yuklarimiz bor. Bu yoqda to'qimalarimiz bor. Yuklarimiz hammaga yetadi. Zakaz bemalol qilib beramiz. Hamma viloyatga bor. Taksi yoki BTS pochta orqali chiqarib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerimiz 91 156 45 16. Telegram, WhatsApp hammasi bor. Bemalol aytaverasizlar.